Assalomu alaykum hammaga, kanalimizga xush kelibsizlar. Bugungi videoda o'zbek milliy taomi hisoblangan mochkichirani qanaqa qilib tayyorlash mumkinligini ko'rsatib bermoqchimiz. Agar kanalimizga endigina kirib turgan bo'lsangizlar, obuna bo'lishni unutmanglar. Bo'lmasam boshladik. Demak, birinchi navbatda qozonga bir cho'mich to'la yog'i solamiz. Va yog'imizni qizdirib olamiz. Demak, yog' qizigandan keyin bitta kattaroq piyozni oldindan to'rab olgan bo'lishimiz kerak. Piyozni solib, qovurib olamiz. Demak, buni hammasi ovqatni ichiga ketmaydi. Hozir piyozimizni qovurib olib, bir qismini, demak, mochkichirini ustiga ishlatish uchun ovolamiz qizargandan keyin. Demak, piyozimizni qovurib olamiz yaxshilab. Sho'rinda aytib o'tish kerak, bu Toshkentcha mochkichiri. Toshkentda aynan xuddi shunaqa tayyorlanadi. Demak, piyoz qizargandan keyin piyozni bir qismini olamiz va bir chetga olib qo'yamiz. Bizga bu keyinroq kerak bo'ladi. Qolgan qismini qozonimizda qoldiramiz. Qovurib olib, go'shimizni solamiz. Ketadigan barcha mahsulotlarni videoning tagida yozib qoldiraman. Go'shni qovurib olamiz. Endi esa navbat kartoshkaga. Oldindan to'ralgan bitta kartoshkani solamiz. Go'shimizni qovurib bo'lganimizdan keyin. Go'shni yaxshilab qovurish kerak. Shoshmasdan go'sht rangi o'zgargandan keyingina kartoshkani solamiz. Kartoshkani solib, qovurishda davom etamiz. Bu arada bir pela moshimizni oldindan yuvib olgan bo'lishimiz kerak. Kartoshkamiz bilan go'shimizni qovurib olganimizdan keyin moshimizni solamiz. Buni ustiga 1,5 yoki 1 litrdan sal ko'proq suv solishimiz kerak. Suvimizni solib, pastroq olovda qaynatishga qo'yib qo'yamiz 45 daqiqaga. Mana ko'rib turganingizdek, qaynayapti bu. 45 daqiqa past olovda qaynashi kerak. Mosh solingandan keyin mosh ochilmagungacha tuz ham zira ham sobolmaydi. Faqatgina mosh ochilgandan keyin solinadi tuz va zira. Ko'rib turganingizdek, qaynayapti. Bir 5 daqiqadan so'ng ochamiz. Mana yaxshilab qaynab turibdi. Ustiga zira, tuz solamiz. Aralashtirib. Mana mosh ochilgan, o'zingizlar ko'rishingiz mumkin. Yuvilgan guruchimizni solamiz. Demak, endi guruch pishgungacha taxminan 20 daqiqa balandroq olovda quyulgungacha qaynatamiz. O'zi sekin-sekin quyulishni boshlaydi. Mana ko'rib turganingizdek. O'ziga suvni tortib olib, quyulishni boshlaydi.
ora-orada aralashtirib turamiz. Quyuq massa hosil bo'ladi. Deyarli mochkichira tayyor. Xuddi shunaqa holatga kelgandan keyin buni bitta likopchaga olib, suzib olamiz. Ko'rib turganingizdek juda ham chiroyli chiqadi va buni ustini boya tayyorlab olgan piyozimiz bilan bezatamiz. Tayyorlanishi juda ham oson, hech qanaqa qiyinchilikni tug'dirmaydi. Unaqa qimmat taom ham hisoblanmaydi, lekin shunga qaramasdan juda ham to'q tutadi. O'ylaymizki, albatta oila davrasida siz ham tayyorlab ko'rasizlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar kanalimizga hali ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmanglar. Tez kunlarda yana yangi videolarda ko'rishguncha.